Alaykum, qadrli YouTube chorva ishqibozlari, mol qo'y ishqibozlari. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Rishton chorva bozoridamiz, akalar. Mana qisir unojin narxlarini yoritib beramiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Mana, akalar, navbatdagi qisirimiz, akalar. Nechi pul aytyapsiz buni, aka? 17,5 kami. 17,5 kami bor, a? Narigi ham sizdanmi, aka? Bundan, aka, bu. Bo'ldi, buni ham ko'rsatamiz hozir, akalar. Mana orqalaridan bir ko'rsatib qo'yaylik. Mana, akalar, ola qora ishqibozlariga, akalar, mana ikkita. Mana bunimiz, akalar. Bozor nechi pul qilishdi, aka, buni? Nechi pul so'rashdi? Buni Aha. 15 savdo qilishdi. 15 savdo qilishdi, berishgan yo'q. Nargizchi, aka? 15 deyapmiz, kami bor. 15 kami bor, a? Buni bozor qilishdimi, aka? 13, 13 bozor qilishdi, akalar. YouTube'ga nomer qoldiramiz, nomerni aytib qo'ying, aka. Aytib qo'yavering nomeringizni, telefon qilishadi, aka, qiziqqanlari. Ola qora, mana, akalar. 90 90lik, Sotib bo'lgandan keyin diqqat qilmasin-da sizniki. 90lik, 50lik. 50lik, ha, 50lik. 202 202 37 37 70. 37 70 akamga aloqaga chiqaverasizlar. Agar mabodo sotilmasa, akalar, yaxshi mol, akalar. Telefon qilib, qiziqqan akalar savdosini qilaverasizlar. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, navbatdagi molimiz. Mana, akalar, molimiz yurib yubordi. Hozir ma'lumotlarni so'raymiz, aka. Bu qisir, aka. Shu holat. Shu holat, akalar. Uzr, aka. Bo'g'ozga ham o'xshayapti deyishyapti akalarimiz. Nechi pul aytyapsiz, aka buni? 16 kam bor deyapti. 16 kami bor. Bozor berishdimi? 14 million deyishyapti. 14 million berishyapti ekan, akalar, mana. Molimiz holati yaxshi, akalar, sigir bo'ladigan variantlaridan. Nomeringizni aytib qo'yasizmi, aka? 90lik. 90lik. 507 66 20. 500 nechi? 507 66 507 66 20. 20. Akamga aloqaga chiqaverasizlar. Mana, akalar. 14 ga berishmabdi. Ustiga qo'shilsa beramiz, aka. 14 ga berilmadi. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin, charchamang. Akalar, navbatdagi molimiz, mana, akalar. Aka, yaxshimisiz? Nechi pul, aka, bu qoratoy? Aka, 11 million 400 ming so'm qildi. 11 million 400 ming so'm bozor berishibdi, akalar, mana molimiz. Unojini qop-qorasidan so'raganlarga, akalar, mana. YouTube'ga nomer qo'yamizmi, aka? Yo'q. Eshakda sotib yuboramizmi? Eshakda sotib yuboramiz. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin, charchamang. Rahmat, aka. Xo'p, akalar, mana navbatdagi unojinimiz, Angus unojinimiz chiqib qoldi, akalar, mana. Aka, yaxshilab syomka qiling. Mana molni akamiz mana yaxshilab syomka qil deyishyapti. Ko'rsatamiz, akalar, molimiz mana holatlari. Angus, akalar, mana. Angus so'raganlarga. Nechi pul, aka, bu? 17 million. 17 million kami bor, aka. Bozor so'rashdimi? Bozor endi yetib keldi. Endi yetib keldi deyishyapti akalarimiz. Qo'radan ushlash. Endi arqonga tushdi-da. Ha, endi arqonga tushdi. Nomer qo'yamizmi, aka, YouTube'ga? 90lik. 90lik. 390 390 0205. 0205 akamga aloqaga chiqaverasizlar. Angus ishqibozlari, mana, akalar, unojinidan topib qo'ydik, akalar. Rishton chorva bozoridan. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Charchamang. Xo'p, akalar, navbatdagi unojinimiz, akalar, mana ola qarab parovda so'raganlarga. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Aka, nechi pul aytyapsiz? Shukrullo o'z, aka. 13 13,5 qilyapti deyishyapti, akalar, mana molimiz holati yaxshi. Nomer qo'yamizmi, aka? 95lik 633 83 08 akamga aloqaga chiqaverasizlar. Mana, akalar, molimiz holati. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, navbatdagi unojinimiz, akalar, mana ola qora so'raganlarga. Aka, nechi pul berishdi bozor bunga? Nechi pul aytyapsiz? Hozir 14 qilishdi. Tilib 14,5. 14,5 ham, 14 ham qilishdi, akalar, mana molimiz. Yo'g'on mol ekan, akalar, mana. Telefon nomer qo'yamizmi YouTube'ga, aka? Ayting. 776 776 31 00. 31 00, ha? Bo'ldi, akamga aloqaga chiqaverasizlar, mana kelishtirib berishadi. Ustiga qo'shilsa beramiz, aka. Xudo xohlasa beramiz deyishyapti, akalar, mana molimiz, akalar. Holati yaxshi, suyaklari yo'g'onlar. Xo'p, akalar, mana kichikroq variantlaridan shved molimiz. Mana akalar molimiz. Aka, necha pul aytyapsiz buni shvedni? 13 kam bor aka. 13 kami bor. Bozor necha pul berishdi aka? 10 million 300 qilishyapti. 10 million 300 qilishibdi akalar. YouTube'ga nomer qo'yamizmi? Chetda sotib yuboramiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Mana akalar shved molimiz. 10 million 300 qilishdi akalar. Xo'p akalar, mana yoshrog'idan so'raganlariga. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Necha pulga bordi aka bu? 9 so'rashdi aka. 9 so'rashdi. Necha pul aytyapsiz? Endi qo'shsa beramiz, xudo xohlasa, kelishamiz. Nomer qoldiramizmi aka? Yozing. Ayting. 90lik 90lik 161 161 28 78. 28 78 akalar, yoshrog'idan so'raganlar aloqaga chiqaverasizlar mana. Molimiz ko'chatlari yaxshi. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang. Mana akalar arqadan holatlari. Xo'p akalar, navbatdagi molimiz. Mol necha pul ekan? 12 ga bordi. 12 ga bor deyishyapti. YouTube'ga nomer qo'yamizmi? YouTube'ga nomer qo'yamizmi? Chet sotib yuboramiz. Bozoringiz bersin. Mana 12 qilishdi akalar. Islom. Unojin. Xo'p akalar, navbatdagi unojinlarimiz dehqon akamizdan. Dehqon aka, yaxshimisiz aka? Ular necha pul aytyapsiz ularga? 16 to'g'ri so'rashyapti. Ikkalasi jo'paga 16 million 400 berganingiz yo'q. Qo'shilsa beramiz aka. YouTube'ga nomer qo'yamizmi? Chetda sotib yuboramiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin aka. Mana akalar, molimizni holati haqida. Mana akalar. Xo'p akalar, navbatdagi unojinimiz akalar. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Necha pul aytyapsiz aka buni? 18 baho aytyapti. 15,5 so'rashyapti. 18 aytishyapti, 15,5 so'rashibdi akalar. Mana molimiz oq yelin, ola qora parodalardan akalar mana. Molimiz holati akalar. Qancha bordi bu? Nomer qoldiramizmi aka YouTube'ga? 90 058 058 5508. 55 08 akamga aloqaga chiqaverasizlar mana akalar. Xo'p akalar, navbatdagi unojinlarimiz. Tog'a necha pulga bordi bular? Bunisi 13,5, bunisi 14,5. Bunisi 13,5 deyishyapti, unisi 14,5. YouTube'ga nomer qoldiramizmi tog'a? Nima deysiz? Chetda sotib yuboramiz a? Ha, bo'ldi tog'a, bozoringiz bersin. Mana akalar, molimiz holati. 14,5 ga 13,5. Xo'p akalar, navbatdagi unojinimiz. Aka, sizlardanmi ekan bu? O'sha izdan chiqib ketdi. Egasi yo'q ekan akalar. Xo'p akalar, mana molimizni bo'g'ozligini tekshirishyapti akalarimiz hozir. Mana doktor akamiz. Xo'p akalar, mana 2 oylik deyishyapti akalarimiz. Mana shu molimiz. Aniq bo'g'oz ekan, 2 oylik yana. Xo'p akalar, hammani chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Shukrullo o'z bo'ldi.